Jonim, Hov, sizga qanaqa aytishni bilmayapman. Gapiraver. Mana shu yashab turgan uyimizni nomimga o'tkazib bersangiz, xotirjam bo'laman deyotgandim. Cho'ti, o'zgarib qolyapsan. Tushunmadim. Ko'ngil xotirjam bo'lishi uchun aytyapman-da. Ko'nglingda boshqa gap, tilingda boshqa gap. Yo nima? Hammasi yonimga kelib olib, ish bitib olgunchamidi? Nimani tushunmading? O'tkazib berasan deyapman. O'tkazib bermasam, nima qilasan? O'tkazib bermasang, mahallangga borib hali sharmandangni chiqazaman. Hali kechki payt kelgunimcha uyni bo'shatib qo'ygan. Iflos. Hali kuningni ko'rsataman sani. Uyi mana shu yerda shekil. Mana mashinasi ham turibdi-yu. Siz Bahodir akamlarni xotinlari bo'lsangiz kerak. Ha, Bahodir akangizlarni ayollari bo'laman. Qani nomard eringiz? 2 yil qiladigan ishini man bilan qilib, qilib tashib ketdi. Iflos. Og'zingizga qarab gapiring, singlim. Man erim haqida gapiryapsiz. Shu ishlarni qilishdan oldin kelib man bilan maslahatlashuvmidingiz? Yeb qo'yganingizdan keyin kelyapsiz. Tushunmadim. Nimani tushunmading? Bilmasang bilib qo'y. Og'zi yopiq baliq qarmoqqa ilinmaydi. Yo'qol uyimdan, iflos. Onasi, Sizga Alloh o'zi insof bersin. Oldimizda farzandlarimiz bor. Bo'lmasa o'zim bilardim. Bosayotgan qadamingizni o'ylab bosing. Adasi.